Kimda borxaligacha ishlatilmagan diplom yoki kimidir byudjetiga bergandekmi diplom, toki hayot senga atagan lavozimi bor yo'g'i kuryer bo'lsa-chi, hech qachon ushalmaydigan orzuing xayoling darajada qolsa-chi. Bu paradoksni yengaman deb hayoting bilan kurashganing kurashgan, lekin shaxsiy hayot, shaxsiy prinsiplar san atrofingdagi muammolar bilan urushgan. Kurashgan erishadi deyishadi, lekin yutqizganlar ham to'ymas kurashga. Bosh olib ketgin kelsa-da, lekin nima qilasan sabring yetmasa, hatto qor kurashga. Bu fakt, fakt. Psixolog emasman no, to'g'ri yashad emasman no, manam sanga o'xshab harom emasman no, go'x hayotga bas emasman qara. Mesopotamiya haqida nima ne eslab qolardim YouTube, TikTok, kimdir kimgadir aytgan ekan, hayotni bilmaganlar hayotni nikto. O'ylashim mumkin kim bu alamzada, notanish so'zlari notanish tarzida, ehtiyot bo'ladimi har bir frazada, yurdimi azada sektor gazada. Eski fantaziya terminator, balki konspirologiyada illuminator, kim bugungi sun'iy intellektlar tabiiy intellektdan ancha murakkabdir. Bu anti-utopiya yokmidi hiç kaçan oziyam kopiyam, uzu kapı göngülü cun bosa şeriya, bak topuş cun kar teoriyama. Ey, nima sana kut karardı kuruluştaki işten, ötügemez kıştan yomgırda keç koyan indi avtobus ki tüşüne sana badi çarçadın işten. Bolalikte görzulan insanı Santa Claus kapı tark etken tüşün, man fakat bit tarasında görgemen hiç kaçan payda bu midyon bak tuşun. Nege bu naka isterika kuplet, boy bir robot mas John Lehman, yangi yılın raştis boy cun mas yili yangilengenlik üçün nişon liman. Man, oydaki krater mas mamange kulokso ma motivator masman, hatto ki shunchaki murojaat qilishsa ham nimagadir doim javob beraman rasman. Balki da shunchun ham do'stlarim ularni ismini bilasan, Dore mi fa Bene vidi vici, prosta kelding gording yutting qo'yaniga chao. Ertalab uyg'onganda nega eslomadim tushim davomini, ey nega bu olis xotiralar egallagan kunim davomini. Ey Atlanta Twin Towers edi bu shunchaki demo. Ey tur yashash uchun kurash, o'zing san hayotingga kapitan Nemo. San peshkasan, umr bot peshkaliginchi qolasan agar o'yinni boshlamasang. Sotdaroq aytganda san yutding agar kun kelib ko'zingni yoshlamasang. Rudi bi kimgadir nimadir qarsan, lekin kimga nima tushunmasan. Insonlar qurishgan imperiyasan, ham faqat TikTok varoqlash uchun massan. Tur ko'zingni och qara gonka, hayoti yo'l bu metafora tonka. Nafrat so'nsa ham g'aflatga to'lsa ham dushman baribir dushman ekan. Aytishardi nodon do'stdan ko'ra bitta aqlli dushman yaxshida, lekin nega hech kim aytmagan ikkalasi ham bo'lmagani yaxshida. Man Nikola Teslaman davrimida hosil bo'lolmagan yoki o'lolmagan kvazimoda taqdirin takrorlashga botin olmagan. Axir man bo'laman kilometrlab yugurgan rekord uchun mas iloji qolmagan. Bu hayot yo'lida psixikam singan, shuning uchun mo'jizaga qoyil qolmagan. Man olganman missiya zabari kodirovatsa koordinatsiya, nima rol o'ynar boylik, hurmat, mardlik, yolg'on yoki shunchaki narsa. Ay taqdirga yozilgan bitik o'qish uchunmi yoki yodda turish uchun, har bir mo'jizani bor vazifasi ko'z ko'rish uchun, oyoq yurish uchun. Ey manga ber feministkani, tushuntiraman nima patriarxat, nima g'oyaqla tanimani saqla. Axir rep qilib aytgani yetmaydi sarhad, hammamiz soxta deb ta'kidlashdan nega tinmasman, lekin jimmasman. Hatto sanga bugun berayotgan obrazim yaxshilab qara, bu o'zimmasman. O'ylashing mumkin kim bu alamzada, notanish so'zlaru notanish tarzida, lekin shu joygacha tinglashga ham negadir agressiya bilan arzida. Ey nimaga bu dardi borlarga, dalda bo'larmish yo'qsa yomg'ir, yo'qsa yog'ar, nima sanga nima, shunchaki hozir kimgadir og'ir. Ey falsafa ketsa-da yonga qarab, rep gapiradi jarayonga qarab, kim gapiradi o'zi tiliga qarab, yana yiliga qarab yoki puliga qarab, daromadiga qarab yo omadiga qarab, kamsib saralab yaralab masxaralab poralab aldab vaqt oralab. Короче biz unaqa emasmiz. Ey noma'lum bir muddatga ma'lum o'zga o'lkada yashab ko'rganlarga bo'lib, ey zamin ishonmaysan manga shu haqda angliski tekst yozib berganida bir kun Benjamin, lekin uni senga o'qib berishim uchun kuch sarflashim kerakman. Tejamin tashlo Benjamin my friend yo bezabit.